Termiz Davlat Universiteti ko'plab xorijiy davlatlarning oliy ta'lim muassasalari bilan manfaatli hamkorlikni yo'lga qo'ymoqda. Hamkorlikdan ko'zlangan asosiy maqsad esa talaba yoshlarga zamonaviy bilimlar berish orqali jahon talablariga javob bera oladigan kadrlar qilib yetishtirishdir. Ayni kunlarda ham xorijiy professor universitet talabalariga dars bermoqda. Bu haqda batafsil muxbirimiz so'z yuritadi. Lomonosov nomidagi Moskva Davlat Universiteti kimyo fakulteti organik kimyo kafedrasi professori, kimyo fanlari doktori Lukashev Nikolay Vadimovich Termiz Davlat Universitetining kimyo fakulteti talabalariga organik kimyo fanidan qiziqarli dars mashg'ulotlarini olib bormoqda. Talabalarimizda professorga bo'lgan munosabat haqida gapirmoqchiman. Birinchi navbatda talabalarimiz rus tilini yaxshi tushunib boshladi. Tushunmagan joylarini men o'zim rus tilidan o'zbek tiliga marza davomida tarjima qilib bordim. Asosan organik kimyoda laboratoriya nimada ko'rsatiladigan marzalarda formulalar talabalarga tushunarli, so'zlarda tushunmagan joylarni yana qayta tarjima qilib berishga to'g'ri keldi. Termiz Davlat Universiteti kimyo fakulteti bilan Lomonosov nomidagi Moskva Davlat Universiteti kimyo fakulteti orasida shartnomalar tuzildi. Birinchi navbatda talabalarga ma'ruza o'tish, ikkinchisi esa ilmiy hamkorlik yo'lga qo'yish. Dars mashg'ulotida professor organik birikmalarni sof holda olish va ularning tuzilishini aniqlash, reaksiyaga kirishi, reaksiyalar mexanizmi, moddalarning kimyoviy tuzilishi hamda xossalari orasidagi bog'lanishni o'rganish, shuningdek, ulardan amaliyotda foydalanish yo'llarini tadqiq qilish haqida batafsil tushunchalar berdi. Ну, я рад, что оказался весной этого года. Men aynan bahor faslida Termiz Davlat Universitetiga kelganimdan xursandman. Talabalar bilan bo'lgan dars mashg'ulotlarida ularning tirishqoqligi va kimyo fanidan anchayin bilimga ega ekanligiga guvoh bo'ldim. Ularning o'zlashtirish darajasi meni quvontirdi. O'ylaymanki, ular orasidan ham olim va olimalar, fan doktorlari yetishib chiqadi. Xohladimki, bu dargohga yana kelib, talaba yoshlarga dars o'tishni. Albatta, xorijlik professorlar bilan yo'lga qo'yilgan hamkorliklar talaba yoshlarning sohalarini yanada chuqurroq o'rganishi va ularning munosib kadr bo'lib yetishida alohida xizmat qiladi. Aziza Isomova, Azimbek Rahmatullayev, Samin Online axborot tahliliy dasturi uchun ishonch.